Assalomu alaykum qadrli aziz suhbatdoshim. Bugun juda ham bir ajoyib kasallik. Kishi bilmas dard haqida gaplashamiz. Birdaniga insonlarni ichaklarida paydo bo'lgan achishish, birdaniga burab qolishi, birdaniga ich ketib yorish, birdaniga og'riq bilan birga ich ketishi bilan birga havo bo'lib dam bo'lishi kabi simptomlarni sizga qani to'lab toshib aytib beraman. Sababiki bu kasallar ham bizga xuddi shunday aytib beradi. Ichaklarni shib qolgandek his qilish, ichaklarni achiyotgandek his qilish, qornining ichida bir narsa loqillab yurayotgandek his qilish kabi simptomlar sindrom razdrajenного кишечника deyiladi. Ya'ni ichaklarni ta'sirotga berilgan sindrom deyiladi. İçeklerge ta'sir etilgan sindrom deyiladi. Bu uch xil bo'lishi mumkin. Ko'proq qabziyat bilan, ko'proq diareya, ya'ni ich ketishi bilan, ko'proq meteorizm, ya'ni havo yig'ilishi hamda og'riq bilan uch xil turi mavjud. Og'riq va havo yig'ilishi, ich qotishi hamda birdaniga ich ketish. Mana uchta xil sindrom razdrajenного кишечника. İçeklerini tasirotı, tasir qilib qolingan ichaklar sindromi deb atasak bo'ladi o'zbekchasiga. Bu inson mana shu ovqat yeyish tizimida, ovqatlanish tizimida juda ham diskomfort holatlarini, yoqimsiz holatlarini his qilishadi. Hamda o'sha hojatga borish ovqat yegandan to hojatga chiqish vaqtidagi uning hayoti endi hamma narsasi o'sha og'riqga, achishga, oshqozonni burashiga, damlab qolishga, birdaniga ich ketib qolishga, birdaniga qabziyat bo'lib qolishiga bog'liq bo'lib qoladi. Bu ko'pincha psixogen holat bo'lib, psixogen nevroz deyiladi. Depressiv holatlarda ham bo'lishi mumkin, asino-vegetativ holat sindromida bo'lishi mumkin va endokrin holatlarda, gipotirozda hamda nevrogen organik kasalliklarda, periferik nerv sistemani kasalliklarda vegeta tomir distoniyasida ham bo'lishi mumkin. Endi bu kasalliklarni faqatgina psixiatr, psixoterapevt qachon davolaydi? Qachonki hech qanaqa boshqa organlarda o'zgarish bo'lmasa. Bu psixogen o'sha razdrajenный кишечник ta'sirlanib qolingan ichaklar sindromi deyiladi. Psixogen nevroz nevroz holati deyiladi. Ya'ni nevrozda u inson qo'rqmaydi, vahimaga tushmaydi-da, somatoform buzilishlar sifatida mana shu ichaklardagi o'zgarishlar bilan qiynalib yashaydi. Voy men ko'chaga chiqsam ichim ketib qolsa-chi? Voy men ko'chaga chiqib qolsam birdaniga ichim surib qolsa-chi? Endi uydan chiqib ketayotganda birdaniga ich ketgisi kelib qoladi. Endi ovqat yedi birdaniga ich ketgisi kelib qoladi. Endi ovqat yedi ichim dam bo'ldi deb yura olmasdan qayoqqa yurishni boshlaydi. Albatta bu og'ir simptom. Sindrom razdrajenного кишечника. İçeklerini nevrozi, içekler nevrozi deb atasak ham bo'ladi qisqa nom bilan. Agar sizda bo'lsa, demak sizning hayotingizda og'ir voqealar bo'lgan. Ya'ni o'lim, qo'rquv, bir yomon narsa yeb qo'yish, zaharlanish, kasallik orttirish, qoringa qattiq udar, zarba yeyish, biron joydan qorni bilan tushib ketishi, ichaklarda operatsiyalar bo'lish, ichakka bir narsa tiqilib qolishi, va hokazo, nevrotik holatlarga bog'liq bo'lgan stresslar bo'lgan bo'lishi mumkin. Bizga murojaat qiling. Bu kishi bilmas dars. Ayniqsa ichaklarni achishi, vashitda bir narsa turibdi, achiyapti. Mani ichim burilyapti, hozir o'lib qolaman, hozir ichim yorilib ketadi, hozir ichim shib ketdi degan simptomlar yengil simptomlar emas. Bizga murojaat qiling. doktorzebinson.uz veb sahifamiz, bizning Telegram, YouTube, Instagram, TikTok
sahifalarimizga, Facebook sahifalarimizga murojaat qiling va 90-944-46-12, 90-329-82-89 raqamlariga telefon qilib, Chilonzorda joylashgan Psixomet klinikasiga murojaat qiling. Biz sizning davoyingizga xizmat ko'rsatish uchun mana shu bilimlarni sizga ulashmoqdamiz. Hayotingiz farovon bo'lsin. Kasallikdan farq bo'lish uchun murojaat qiling.